Boshliq, boshliqlik qalay ekan? Yoqdimi? Bugun kuningiz qalay o'tdi? Zo'r. Ha, yaxshi. Mana, краска qilishchi? A? Yoqdimi? Uyalmaysizmi yolg'on gapirgani? Vijdonsiz? Vijdon qolsang gapiraman-ku. Xo'p. Qachon mani shirin so'z bilan kutib olding? Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Dedingmi? 3 yil bo'ldi sen bilan oila qurganimga. Faqat tilla, uy, moshina. Shularni eshitaman. Nima ish qilishimni bilasanmi o'zi? Ha? Oddiy ish qilaman. Quruvchiman. Mardikorman. Sani ering mardikor. O'g'ri emas. Halol yo'l bilan boqaman oilamni. Harom bilan emas. Man uyalmayman qilayotgan ishimdan.